Bu kişi zina kıldı. Büyülengen, turmuş görgen erkeğe gibi zina kıldı. Ve ben şu zinasını bura bilmegen edin. Yeryüzüdeki hemen çıray, bağlı devlet, ayollar, merkepler, çıralı üyler, keng havlular, kimdedir bor, kimdedir yok. Kim özünü halal cüftü hıbıp durup, zinaya, fahşge haram bir kul. Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalish uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajru savoblarga ega bo'lasiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Hurmatli biz ko'rib turgan aka-ukalar, opa-singillar, mana bu karobkamiz navbatdagi karobka. Bitta karobkamiz 25 dollardan to'g'ri keladi deb e'lon qilganmiz. Alhamdulillah bir fura karobkalar to'ldi. Alhamdulillah. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Endi navbatdagi karvonimizga yana taklif qilib ketamiz. Agarda bitta karobkani qilib beraman, to'ldirib beraman deganlar bo'lsa, 707 bilan 98 36 98 yoki 704 bilan 79 74 79 telefon nomer, WhatsApplarimiz bor. M banklarımız var. Mana navbatdagi karobkalarımız inşallah. Alloh uchun shu videoga befarq bo'lmasizlar. Siz sababsiz, yaxshi insonlar sababli shu narsalar bo'ldi. Albatta ertaga qiyomat kuni o'zimizni foydamizga hujjat qilsin. Alloh taoloning huzuriga borganda biz qaysi tarafda turganligimizni bu o'zimizga hujjat qilsin. Bana bir neçe kilometre nariyada sizden yordamınca muhtar bulunduğun Palestin yeri yaşayan. Eller şu videolarda bir farkımızdan inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve l'akibatu lilmuttaqin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed. Sadiqil va'dil amin. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuhu. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'nin Tavba surası da şunday merhamet kıladı. Estaizu billah. Laqad ca'akum rasulun min anfusikum. Azizun aleyhi ma'anittum. Harisun aleykum bil mu'minina raufur rahim. Ey insanlar! Ahir sizlerge özleringizden bolgan, sizlerinin külfet meşakkat çekişinizden kıynalıcı, sizlerine doğru yol, hak dinge kilişinizge haris, taşına bolgan, ve barcha mu'minlarga merhametli, mehribon bo'lgan bir payg'ambar keldi-ku. Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam insonlarning ichidagi eng shafqatlisi, eng rahmatlisi bo'lgan zot sallallohu alayhi vasallam. Hozirgi o'qiganimiz oyatdan mana shu narsa ma'lum bo'ladi. Kishini rahim shafqatli bo'lishligi qancha ziyoda bo'lsa, Alloh taologa shuncha bu kishi yaqin bo'ladi. Kimi qalbi qattiq, berahim, shafqatsiz bo'lar ekan, şu adam Allah Teala'dan uzak ekenliğine alameti şu fiil. Değil mi? Rahim şefkat kişinin Rabbisi'ye yakın kıladığı sıfatlardır. Dünya ahılları fakat özlerine karıştığı kişilerine rahim şefkatli oladı. Özünü bolasıya, aki ülkesiye, aki cigerlerine. Ama Müslüman adam bunu demez. Müslüman adamın rahmeti bütün insaniyetke, belki bütün mavcudatke oladı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insaniyetin en şefkatlisi, eng rahmdili deb aytdik. Makka mushriklari Rasulullohning da'vatini qabul qilmasdan, jannatga o'zlari uchun yo'l ochmasdan, kufrda qattiq turib olganligidan Rasululloh qattiq kuyunar edi. Qattiq alamlanar edi. Mana shu narsadan norozi bo'lar edi. Alloh taolo payg'ambarimizga taskin berdi. Astaidu billah. فَلَعَلَّكَ بَاخِئٌ نَفْسَكَ عَلَى آثَارِهِمْ اِلَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَد۪يثِ أَسَفًا Ey Muhammed! Eğer ular, yani kavmdaşlarıyız, Mekke müşrikleri, uşbu sözge, Kur'an'ge iman keltirmeseler, ihtimal siz ularının artıdan afsus nadamat bilen özünüzünü halak kılırsınız. Bunda kimin deyipti. Çünkü bunda kılıçlığınızda layıkmaz bu adamlar. Hatta yapıyorsun, Müslümanlardan fakat özünü ve özünün etrafı değiller değil öyle, fakat onlar diye rahim şefkat kimiydi? Resulullah insanların en şefkatlisi bu genede. Her kendi adamın özünün muamması hal bu genden ki bu oldu. Başka burada öyle miydi? Fakat Müslüman adamın rakı bu miydi?
o'zi haqni tanigandan keyin mana shu haqni tushunmayotgan atrofidagi aka-ukasi, do'sti birodarlarga yetkazishlikka haris bo'ladi. O'zim tushundim, o'zim to'g'ri yuribman, boshqalar bilan nima ishimma? Meni nima gapim bor? Uch marta aytib qo'ydim. Shunga gap bor-ku. Hali ota-enalarda bo'ladi. O bolangizga aytmaysizmi, namoz o'qimaydimi desangiz, nima deydi? Men deydi, necha marta aytdim? 3 marta aytdim, bo'ldi, men unaqa bo'lmaydi. Bu bolangiz bu, bolangiz. O'tgan olib ketayotgan bolangizga kuyasan deb o'tiraversiz, nima bo'ladi? Shuncha yugurib borasiz, men 3 marta aytib qo'ydim. Deydimi? Demaydi. Musulmon odam, musulmon odam. Mana shu hidoyatni taniganidan keyin boshqalarga ham ravo ko'radi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan hadis bor, birodarlar, og'ir. Rasululloh aytadilar: "Man asbaha falam yahtamma bi amril muslimina falaysa minhum." Diqqat qilinglar. Kim tong ottirsa-yu musulmonlarning ishi uni o'ylantirmasa, ya'ni musulmonlarning ishiga beparvo bo'ladigan bo'lsa, falaysa minhum. Bu odam u musulmonlardan emas deydi. O'zingizdan so'ranglar, ertalab turdingiz, islom va musulmonlar haqida tashvish bormi kallangizda? Mana qo'shnim namoz o'qimayapti, shuni yetali. Mana u qo'shnim qiynalib qolganiga shunga bir ozgina yordam berib qo'yay. Falonchi bir ichib yuribdi, qishayib. Shunga bir nasihat qilay degan musulmonlar haqida tashvishingiz bormi tong ottirganingizda? Yo faqat shu qana qilsam pul topaman, qana qilsam shu uyimni to'g'rilayman, shumi? Hadis qaytaramiz. Kim tong ottirsa-yu, ammo musulmonlarning g'ami unda bo'lmasa, musulmonlarning ishi bilan ehtimol qilmasa, bu odam musulmonlardan emas dedi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Qaniydi shu hadisga hammamiz amal qilsak? Qaniydi? Umar ibn Xattob roziyallohu anhu xalifa bo'lib turgan davrida Ozarbayjondan u kishining oldiga bir xurmo olib kelishdi, nima, holva olib kelishdi. Holva. Nima bu deb so'radi. Ana shu yurtlarda qilinadigan taom dedi. Bu taomni o'sha yerdagi hamma musulmon askar yeydimi? Ha yo'q. Siz gap keldi yaloq dedi. Madinani faqirlarga berdinglarmi hammalariga? Ha yo'q, faqat sizga gap keldik buni dedi. Umar ibn Xattob aytdi: Madinaning faqirlari og'zi tegmagan narsani yeyishlik Umarning qorni uchun harom dedi. Ana shu musulmonlarda tashvish bilan yashashlik qanaqa bo'lishligi Umar ibn Xattob roziyallohu anhuning hayotida aniq, ana ko'rdinglar kinolarini ham birodarlar. Qorniga qarab taqorqari, amla taqorqari dedi. G'urillaysanmi dedi. G'urillamaysanmi dedi, baribir dedi. Ya'ni go'sht yemay qo'yganidan, yog' yemay qo'yganidan qonni qurib g'uldirashni boshlaydi. Ana shu musulmonlarga qiyinchilik davri bo'lganda, Madinada yeyish ichishlik ozayib ketgan paytda, oziq-ovqat ozayib ketgan paytda Umar ibn Xattob o'zi go'sht ham yemaydi, yog' ham yemaydi. O'sha tuzni, nonni shu quruq yo'g'irganidan qonni g'uldiraganini aytadi qorniga. G'urillaysanmi? G'urillamaysanmi? Madinani yosh bolalari qorni to'yib go'shamaguncha sen go'shamaysan deydi. Bo'lmasam davlatda birinchi kishisi edi. Yesa haqqi bor edi. Ana birodarlar. Mushriklarning iymonga kelmayotganligidan payg'ambarimiz azor chekib, aziyat chekib alamlanganida Alloh taolo g'am qilmang dedi. Rasulullohning bu tarbiyasini olgan Umar ibn Xattob mana bunday bo'lgan edi. Demak, rahmat masalasi. Qo'l ostidagilarimizga shafqatli bo'lishimiz, muloyim bo'lishimiz, kechirimli bo'lishimiz bizni xohishimiz emas. Bizni ixtiyorimizdagi narsa emas. Balki yelkamizdagi vojib bo'lgan narsa. Payg'ambarimiz aytadilar: "Ar-ruhamau yarhamuhumur rahman. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama." Rahimdil kishilarga Rahmon rahim qiladi. Rahimdil kishilarga Rahmon rahim qiladi. Yerdagilarga rahim qilinglar. Osmondagi zot sizlarga rahim qiladi. Allohning rahmatidan, Allohning shafqatidan umidimiz bormi? Demak, qo'l ostimizdagi ishchilarga, ukalarga, shogirdlarga, qo'yingki qo'l ostidagilarga shafqatli bo'lishligi shart. Rahmatdan umid qilsangiz. Surani davomida Alloh taolo shunday deydi. Astag'idu billah. Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala.
Qarang, har juma qori ukalarimiz o'qib beradi. Shu oyatlarni tushunaylik, nima deyilyapti bunda? Albatta biz bandalarimizdan qaysilari chiroyliroq amallarni qilishlarini sinamoq uchun yer ustidagi bor narsani unga ziynat, bezak qilib qo'ydik. Yer ustida nimaki bo'lsa bu ziynat yer uchun shuni yaratishdan maqsad bandalarni sinashlik. Xuddi shu ma'noda bir qancha boshqa suralarda oyatlar bor. Allazi xalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ey insonlar, u Alloh taolo sizlarning qaysilaringiz chiroyliroq amal qilguvchi ekanligingizni imtihon qilish uchun o'lim va hayotni yaratgan zot. Qarang, dunyoda ziynatini, yer yuziga chiroyini, ziynatini yaratdik, chiroyli amal qilishingizni sinash uchun. Alloh taolo o'lim bilan hayotni yaratdi nima uchun? Qaysiningizlar chiroyli amal qilishingizni sinash uchun. Walakin liyabluwakum fi ma ataakum. Lekin o'zi ato etgan narsalarda sizlarni imtihon qilish uchun. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Qaysilaringlar chiroyli amallarni qilishingizni sinashlik uchun. Demak, o'lim bilan hayotda yaralishidan ham yer yuzidagi zeb-zinatlarda bor bo'lishigidan ham maqsad bitta ekan. Nima ekan u? Insonlarni qaysinisi qanaqa amal qiladi? Sinashlik uchun ekan. Ibtilolar, imtihonlar, sinovlar. Bu hozirgi oyatdan ma'lum bo'ldi. Yer yuzini yaratilishligidan maqsad shu ekanligini Alloh taolo bayon qildi. Demak, imtihon, sinov koinotning nimasi ekan? Sunnati ekan. Dunyo birodarlar go'zal. Moli davlati go'zal, keng hovlilari go'zal, hashamatli binolari go'zal, ayollari go'zal, mashinalari go'zal. Yer yuzida nimaki bo'lsa, Alloh taolo yer uchun bu narsalarni chiroy, ziynat qilib yaratdi. Nima uchun? Sinash uchun. Ajibda, mana shu yerni bog'li dunyosi boyligini olsangiz, kambag'al ham sinaladi shu boylik bilan. Boy ham. Ha, boy tushunarli, endi Alloh unga davlatni bergani uchun sinaldi. Kambag'al qanday qilib boylik bilan sinaladi? Boy Alloh bergan shu boylikni shukrini ado qiladimi? Shu bilan sinalsa, kambag'al ha, shu davlatni Alloh bermaganligi uchun shu kuniga rozi bo'ladimi, bo'lmaydimi, shu bilan sinaladi. Yer yuzidagi hamma chiroy, bog'li davlat, ayollar, markablar, chiroyli uylar, keng hovlilar kimdadir bor, kimdadir yo'q. Borlar halol topib, halol sarflab, shukrni ado qilsa yuksaladi. Yo'qlar rozi bo'lsa, sabr qilsa, shukr qilsa bular ham yuksaladi. Qaysinisi yuksalishi osonroq? Kim lag'vni Alloh taoloning to'atidan afzal deb biladi? Kim ilm majlisini gunoh ma'siyat majlisidan afzal deb biladi? Kim ozgina halol molni harom moldan ustun qo'yadi? Kim o'zini halol juftlik bo'lib turib zinoga, fahshga, haromga qo'l uzatadi? Biz sinov imtihon hovlisidamiz. Inson suvga tushganda ho'l bo'lmay iloji yo'q. Chang kechiga kirganda chang bo'lmay iloji yo'q. Modomiki bu hovliga kiribmizmi? Bu nima hovli ekan? Sinov imtihon hovlisi ekanmi? Demak biz birodarlar imtihondamiz, sinovdamiz. Kunda bir mahalmi? Kunda bir mahal sinov bo'ladimi? 5 mahal bo'ladi. Boshqa payt sinov bo'lmaydi. 5 mahal ekanmi? Har daqiqada imtihon bor birodarlar. Har soniyada imtihon bor. Har lahzada, har nafasda imtihon bor. Esimizdan chiqib qolmasa nima ekanligimiz dunyoga? Qaysinimiz savobli ish qilamiz, qaysinimiz gunoh qilamiz? Alloh sinashlik uchun bu dunyoga siz bilan bizni kiritdi. Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Albatta biz bandalarimizdan qaysilari chiroyliroq amallarni qilishlarini sinash uchun yer ustidagi bor narsani unga ziynat, bezak qilib qo'ydik. Ammo xotirjam bo'laylik birodarlar. Xotirjam bo'laylik va innal ja'iluna ma 'alayha sa'idan juruza. Oyatni qarang davomini. Ziynat qildik, ammo
hiç şak şubhasız uning üstidagi bezaklarni sip silliq qop quruq qilib yo'q qilib qo'yguchi ham bizdirmiz. Qiyomat kuni birodarlar yer tekkiz bo'ladi. Tog' tosh bo'lmaydi. O'ydim chuqur bo'lmaydi. Ko'kat bo'lmaydi. Hech narsa bo'lmaydi, sip silliq bo'ladi. Alloh taolo boshqa surada aytadi. Dar haqiqat bu hayotda dunyoning misoli, ya'ni Alloh taolo dunyoda nima ekanligini bizga tushuntiryapti. Alloh taoloning nazarida qanaqa narsa bu dunyo? Bu hayotda dunyoning misoli xuddi biz osmondan yog'dirgan bir suvga o'xshaydi. Bas, odamzod va hayvonot yeydigan narsalardan iborat bo'lgan yer nabototi, o'simliklari u bilan aralashib, hatto yer chiroy olib, yasan tusan qilganidan keyin qurib yotgan yer osmondan suv tushdi, ko'katlar chiqdi, yer yuzi bezaldi, go'zal bo'ldi. Mana hozir go'zal bo'lyapti ko'chalar. Mayog'dan kelyapti, qarang-da, bug'da ekilgan joyda. Ya ko'mki bo'lib ko'zingiz yayratyapti. Bir oy burun bormidi? Alloh taolo shuni ko'rsatyapti bizga. Va yer ahli uning ustida kuchli, qudratlimiz deb o'ylay boshlaganida, yerga kechasi yoki kunduzi bizning farmonimiz kelib, biz uni go'yo kuni kecha obod bo'lmagandek vayronaga aylantirib qo'yamiz. Dunyo shunga o'xshaydi. Bugun bor, ertaga yo'q. Hozir o'tirganlardan birortasi yo'q edi 100 yil burun. Hozir masjidda o'tirganlardan birortasi yo'q edi 100 yil burun. O'ylaylik-da, fikr qilaylik-da. Va hozir masjidda o'tirganlardan birortasi bo'lmaydi 100 yildan keyin. Mana shu 100 yilda bir kelib ketadigan bir avlod ekanmiz. O'tgan yili ochilgan gullardan bir daray bormi? O'tgan yili ochilgan bog'larni go'zal qilib turgan gullardan daray bormi? Yigitlar, hozir siz bilan biz hayotimizni gul davridamiz. Qo'limizdan har qanday ish keladi. Mana shunda kuch quvvatga to'lgan paytda, qo'limizda dunyo bor paytida, bilagimiz quvvatda turgan paytda gunoh maqsiyatdan ehtiyot bo'lib, sinov imtihondan o'tsak, albatta Parvardigorni diydoriga yetishamiz. Va mana shu yo'lda yurmasdan zalolatni tanlaganlar ham ular ham o'ladi. Zolim ham o'ladi, mazlum ham o'ladi. Kullu man 'alayha fan va yabqa wajhu rabbika zul jalali val ikrom. Yer yuzidagi barcha narsa, barcha jonzot foniydir. Büyüklik ve kerem sahibi bo'lgan Parvardigoringizning yüzü özünde mangu boqiy qolur. Demek dünyaya kelishimizdan maqsad, dünyada bunaqa chiroyli bo'lishidan maqsad, bir odamni boy, bir odamni kambag'al bo'lishidan maqsad nima ekan? Sinov imtihon ekan. Boy bo'lsangiz, shukrni ado qiling, yuksalasiz. Boy bo'lmasangiz, rozi bo'ling, shukr keltiring, hamda ayting, siz ham yuksalasiz. Ajib. Bu boylik ustida boy ham sinaladi, kambag'al ham sinaladi. Bu o'tganlar bobida yana so'z davom etkizsak, qabristonga boringlar-da. O'qisiz ketganlarda, ya'ni kelib hali qabri turibdi, shu odam borligini eslatyapti qabri. Shu odamda bor ekanligini qabri eslatyapti. 20 yil burun olingan nonushtadagi video syomkani ko'ringda. 20 yil burun olingan nonushtadagi video syomkasini ko'ringda, nonushtaga kirib kelayotgan oqsoqol otalarimizni saning. Modam ketdi, mana odam ketdi, juda ko'p ketdi. Faqat siz bilan bizni nomimiz inson bo'lganligi uchun, unutuvchi bo'lganligimiz uchun hayolimizdan, yodimizdan ko'tarilib qoladi. Ular ham keldi, 60 yil, 70 yil yashadi, sinovdan o'tdi, o'tmadi, ketdi. Qilgan amallarini, mukofotini, samarasini, natijasini kutib yotishibdi. Qaysi surani suhbat qilyapmiz? Nima nimalarni gaplashdik? Dunyoni chiroyi sinov ekan, boyligi ham sinov ekan. Mana inson dunyoga imtihonga, sinovga kelgan ekan. Insonni tabiatida shahvatlar bor. Mayllar, xohish istaklar bor. Mana shu narsani borligi siz bilan bizni imtihonga ro'baro qiladi. Agar hech narsani xohlamaydigan odam bo'lsa, na moli dunyoga rag'bati yo'q,
Ne bir keng hovliga, ne xotinga qiziqishi bor, ne mashinaga qiziqadi. Hech narsani xolamaydigan odam bo'lsa. Bu odammi bu? Bu odam bo'lmaydi bu. Chunki Alloh taolo mana shu narsalarga bo'lgan hirsni, muhabbatni, xohishni, shahvatni bizning tabiatimizga joylagan. Bir odam aytsa, men hech narsani xolamayman desa, aniq bilin yolg'onchi u. U o'z ko'rsatyapti. Qanday? Xotinaga qiziqmaysan. Mashinaga ham qiziqmaysan. Unaqa odam bo'lmaydi birodarlar. Chunki Alloh taolo aytadi. Astag'fir billah. Zuyina lin-nasi hubbush-shahawati minan-nisa wal-banin wal-qanatiril-muqantarati minadh-dhahabi wal-fidda wal-khaylil-musawwama wal-an'ami wal-harth. Zalika mata'ul hayati dunya wallohu 'indahu husnul ma'ab. Sözümüzü dalil. Odamlarga Müslümanlarga dedi mi? Kafirlarga dedi mi? Umuman odamlarga dedi. Odamlarga ayollar, bolalar, tüganmas oltin kümüş boyliklar, qimmatbaho otlar, mashinalar degan. Chorva ve ekin tikenlar kabi istak xohishlarga ko'ngil qo'yish chiroyli qilindi. Hamma hol edi. Hamma yaxshi ko'radi, hamma ko'ngil qo'yadi. Holbuki bu narsalar hayotda dunyoning o'tkinchi narsalaridir. Allohning huzurida esa eng go'zal qaytadigan joy jannat bordir. Kelishdiga? Demak, hammamizda tabiatimizda shu narsaga mayil, xohish, shahvat bor. Albatta bu shahvatlarni joylashlik Alloh taoloning bir hikmati uchun bo'ldi. Ayollarga bo'lgan rag'batimiz bor, Alloh ayollarni yaratdi. Mol-u davlatga bo'lgan ishimizda muhabbat bor, uni paydo qildi. Chiroyli minoladigan markablarga, mashinalarga, otlarga bo'lgan ichimizda istak bor, Alloh taolo uni ham paydo qildi. Qara endi, masalanchi, ot minmagan odam ham, otni farqiga bormagan odam ham rosa chiroyli otni ko'rsa, ajratadi. Imtihon. Modomiki insonning tabiatida mana shu narsalarga rag'bat, xohish, mayl istak bor ekanmi? Demak, u doimiy imtihonda. Qarang-da. Ajoyibda. Shu shahvat, shu mayl istak siz bilan bizda biror bir lahzaga to'xtaydimi? Inson oldida ikkita ish turadi. Bittasini qilsa Alloh rozi bo'ladi, ikkinchisini qilsa norozi bo'ladi. Oddiy. Buni qilsang rozi bo'ladi Robbing, buni qilsang rozi bo'lmaydi Robbing. Ixtiyor seni qo'lingda. Inson bolasi mana shu dunyo ne'matlarining ichida, lazzatlarining ichida mubohlarini oldida ham turadi, haromlarni oldida ham. Alloh taolo mana shu dunyo zeb zinatlarini muboh ham deb belgiladi, harom deb ham belgiladi. Agar banda ruxsat berilgan muboh bo'lgan ne'matlarni olib, shukrini ado qilsa yuksaladi. Harom bo'lgan narsalardan to'xtab sabr qilsa yuksaladi. Mana shu ikkala holatda ham yuksaladi. Halol bo'lganidan oladi, shukrini keltiradi, ko'tariladi Alloh nazarida qadri. Harom bo'lganlardan o'zini tiyadi, yana manzilati Alloh taoloning daraja oldida ko'tariladi. Demak, mana shu shahvatlarda siz bilan bizni tabiatimizda bor bo'lishligi bizni jannatga olib boradigan yo'lga yetaklaydi. Ya'ni bu shahvatlar bo'lmasa, imtihon ham bo'lmasdi-da. Shahvat bor ekan, imtihon bor ekan. Imtihon bor ekan, o'tsa jannat bor, ammo o'tolmasa jahannam bor. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, Alloh taolo siz bilan bizni ikrom qildi mana shu shahvatlarni tabiatimizga joylashligi bilan. Mana shu dunyoning hashamlari, ayollari, binolari, oltin kumushlarga bo'lgan muhabbatni qalbimizga joylashtirganligi nafsimizni poklash uchun bo'ldi. Agar imtihondan o'tsak. Bir yigitki ham aqli ham bilagi kuch-quvvatga to'lgan paytda, gunoh ma'siyat ro'parasiga kelgan paytda men Robbimdan qo'rqaman deb o'zini tiysa. Bu qanday bir oliy maqom bo'ladi.
حَسِبَ النَّاسُ أَنْ يُتْرَكُوا أَنْ يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ. Alloh taolo aytadi, odamlar iymon keltirdik deyishlari bilangina imtihon qilinmagan hollarida qo'yib qo'lishlarini o'yladilarmi? Ana masalan, la ilaha illalloh Muhammad rasululloh deb qo'ysak bo'ldi, qutuldik deb o'ylaysizlarmi? Yo'q. La ilaha illalloh Muhammad rasululloh deganingizdan keyin har kuni imtihon bor. Har kuni ekzamen topshiramiz. Har lahzada. Sizni xolab turgan, shahvatingiz xolab turgan harom narsani oldida turishligi fitna. Xolayapsiz shu narsani? Nafs xolayapti, oldingizda turibdi. To'xtadingiz, fitnadan o'tdingiz. Imtihondan o'tdingiz. Va amma man xofa maqoma robbihi va nahana nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Endi kim Parvardigorining huzurida turishdan qo'rqqan va nafsi havoyi xohishlardan qaytargan bo'lsa, u holda faqat jannatgina uning uchun joy bo'lar. Hech kim ko'rmagan joyda ko'zingizni zinodan tiyayotganligingiz ixlosingizni belgisi. Muborak bo'lsin birodar. Hech kim ko'rmayapti. Fahsh ko'rinish chiqdi. Shunday o'chirib qo'ya oladi televizorda. Muborak bo'lsin. Bu Allohdan qo'rqqanligingiz uchun. Haqiqatan Allohdan qo'rqar ekansiz. Harom bir yolg'on aralashgan yoki bir bor birodar oshishi harom moli kelib qoldi. Hech kim bilmaydi. Oborib egasiga berayotganligingiz yoki undan voz kechayotganligingiz taqvodi belgisi. Chunki aytayapti Alloh taolo, kim Robbisini oldida qiyomatda turishdan qo'rqib o'zini nafsini tiysa. Nafs nima deydi bu yerda? Nima deydi nafs? Qilaver deydi. Kim ko'rib o'tiribdi deydi. Odamlardan qo'rqib, odamlardan uyalib gunohdan tiyilayotganlar yolg'iz qolganda o'zi biladi nima qilayotganligini. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar. İmam Daylami rivoyat qilgan Hasan al-Ghori hadis. Rasululloh aytadilar: "Utruku dunya li ahliha. Fa innahu man akhadha minha fawqa ma yakfihi, akhadha min hatfihi wa huwa la yash'ur." Diqqat qilinglar. Dunyoni dedi payg'ambarimiz. O'zini egalariga beringlar. O'zini egalariga qo'yinglar. Dunyo uchun yashayotganlarga topshirib qo'yinglar. Bas albatta kim undan dunyodan o'ziga kifoya qiladiganidan ortig'ini olgan bo'lsa, o'ziga kifoya qiladiganidan oshiqchasini olgan bo'lsa, bilmagan holida o'zining o'limidan olibdi, o'zining halokatidan olibdi. Yetadiganidan oshiqchasiga xaris bo'lyaptimi? Demak bu o'zini halokatga tashlayapti shu inson. Ibn Abbos roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadis İmam-ı Ahmet'in müsnedlerinden Marra Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi şatin meytetin. Künnede burada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabaları bilen yolda ketip ararkenler ölüp çırıp sasıp gitken bir kozunu cüssasını görüştü. Yolda çekezge taşap geçişken yegeler. Rasulullah onu körüp ettiler. Vellezî nefsi biyedihî لَدْدُنِيَا اَحْوَنُ عَلَى اللّٰهِ مِنْ هَذِهِ عَلَى اَحْلِهَا. Canım koluda bo'lgan zotga qasam ki, bu o'lik qo'zi. O'zini egalariga xor bo'lganidan ko'ra, dunyo Alloh taologa xorroq dedi. Qo'zi o'lmay turib qadri bor edi. Qiymati bor edi. Egalari ehtiyot qilar edi. Yaxshi ko'rar edi, parvarish qilar edi. O'lganidan keyin, harom o'lganidan keyin egasiga qanchalik qadri bor? Zig'ircha qadri yo'q. Shuning uchun tashlab ketishdi. Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha. Albatta biz yer ustidagi bor narsani unga zinat, bezak qilib berdik. Go'zal bog'lar, hashamatli binolar, qimmatbaho mashinalar, go'zal ayollar, shirin taomlar, mansablar, kursilar, birodarlar, dunyo chiroyli, dunyo jozibador. Bir yigit ro'parasiga fahsh kelganda Allohdan qo'rqaman deb o'zini to'xtsa. Xotirjam bo'ling. Hech kim ko'rmagan joyda gunohdan tiyildingizmi? Sizning xizmatingizni Alloh zoya qilmaydi. Alloh taolo hech kimga haqqini bermay qo'ymaydi. Bunaqa taqvo qilgan, bunaqa yoshlikda o'zini pokiza saqlagan yigit xor bo'lmaydi hayotda. Yusuf alayhissalom 18 yashar, 17 yashar yigit, qul, vazirning ayoli
qavat-qavat eshiklarni ustidan yopib, xonaga olib kirib, zinoga taklif qilganida. Ayol turibdi, o'zi taklif qilib turibdi, Yusuf alayhissalomdan faqat xohish kerak xolos. Rozi bo'lsa bo'ldi. Nima dedi? Ma'azalloh. Ma'azalloh, innahu robbi ahsana matvay. Alloh saqlasin dedi. Alloh saqlasin. Axir u dedi, ya'ni seni ering menga yaxshi joylar bergan hojam-ku dedi. Hiç kim görmezse de. Adamlardı. Ve hocası buna sana sır elbette saklar idi. Ama ne mi dedi Yusuf Aleyhisselam? Karayın, bana şu takvası için Allah-u Teala kendi bir aziz ikram kıldı bu kişinin. Kulliden Mısır'ını vazir makamına götürmedi mi? İki dünyada abroli, aziz mükerrem kımadı mı? Eğer şu günahki kul urgenleri mi bulardı? Demek buradalar, yeryüzündeki hemen arsa, yerine ziyneti. Bu çırağını yaratıştıdan maksat, Allah da Allahsız bulan bizi imtihan kılıçdaki. Kim bu imtihandan ötse, cennetke baradı. Kim bu imtihandan öte olmasından yıkılsa, cehennemge kuleydi. Allah subhanahu wa ta'ala, özü imtihandan güzel surat öte adıgan, salih bandalar katarge hoşgen bozsa. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabrit ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.